Barchangizga salom do'stlar. Bu turli mavzu kanali. Siz bu kanalda o'zingizni qiziqtirgan savollarga javob olasiz. Sizni qandaydir savol qiziqtirsa, buni kommentariyada yozib qoldiring va savolingizga javob oling. Sizga videolarimiz yoqqan bo'lsa, like tugmasini, agarda yoqmasa, bemalol dislike tugmasini bosing va albatta obuna bo'lishni unutmang. Bugungi mavzuyimiz dunyoning 7 mo'jizasi haqida. Siz tayyor bo'lsangiz, biz boshladik. Misr ehromlari. Ro'yxatni birinchi bo'lib mashhurligi bilan butun dunyoga nom taratgan buyuk Xeops ehromi ochib beradi. Aynan mana shu ehrom barcha Misr ehromlarining yuzi hisoblanadi va kattaligi bilan ajralib turadi. U haqida ko'plab afsona va jumboqlar mavjud. Ushbu piramidaning qurilishiga naq 20 yil ketdi va eramizdan avvalgi 2560-yilda qurib bitkazildi. Buyuk Misr ehromining balandligi 146,5 metr. U 4000 yil davomida dunyoning eng baland inshooti hisoblanib kelingan. Ro'yxatning ikkinchi o'rnida Xeopsning o'g'li Xefrenning ehromi turadi. U 10 metrlik platoda qurilgan. Shuning uchun Xeops ehromidan baland ko'rinadi. Aslini olganda esa unday emas. Uning haqiqiy balandligi 136,4 metrga teng. Xefren ehromining yaqinida buyuk Sfinks joylashgan. Ushbu monument qoyalarga o'yib tasvirlangan. Sfinks haykalining yuz tuzilishi Xefren fir'avnning yuz tuzilishini eslatadi. 3-buyuk piramida Mikerina ehromidir. U avvalgilaridan kichikroq bo'lib, ulardan kechroq qurilgan. Uning balandligi 66 metr. Asosining uzunligi esa 108,4 metrga teng. Semiramida osma bog'lari. Bu bog'lar qadimgi Sharqning eng katta va badavlat shahri Bobilda, ya'ni hozirgi Iroq davlati hududida bo'lgan. Samoviy bog'larning yaratilishi rivoyatlarda ayol podsho Semiramida nomi bilan bog'lanadi. Aslida esa ular podsho Navoxodonosor farmoyishi bilan miloddan avvalgi 6-asrda bunyod etilgan. Podsho o'z saroyini baland sun'iy maydon ustiga qurgan. Maydonga qavat-qavat ayvonlar orqali chiqilgan. Har bir qavat aylana qubba shaklida bajarilib, ularni baland tosh ustun tutib turgan. Ayvonlarning usti qamish bilan yopilib, ustidan g'isht terilgan. So'ng qo'rg'oshin plastinkalar yotqizilgan. Keyin yuqoriga juda ko'p miqdorda tuproq chiqarilib, butun tom bo'ylab qalin qilib solingan. Har bir qavatda daraxtlar o'tkazilib, go'zal bog'lar yaratilgan. Bu bog'larni sug'orish uchun suvni Frot daryosidan olganlar. Suvni tepaga ko'tarib beradigan charm idishlar o'rnatilgan. Ulkan charxpalakni yuzlab qullar kecha-yu kunduz aylantirib turishgan. Bobildagi samoviy bog'lar shu darajada go'zal ediki, uni 7 iqlimda bog'i eram deb madh etishar edi. Afsus, hozirgi zamon sayyohlari bu bog'larni ko'ra olmaydilar. Frot daryosining dahshatli suv toshqini uni vayronaga aylantirdi. Hozir u bog'lar o'rnida minora ayvonlarining xarobalari qolgan, xolos. Rodosdagi Artemida ibodatxonasi. Kichik Osiyoda joylashgan bu ibodatxona miloddan avvalgi 356-yilda qurilgan. Artemida qadimgi Rimda Diana nomi bilan mashhur bo'lib, ov ilohasi bo'lgan. Ushbu iloha sharafiga Efesda, ya'ni hozirgi Turkiyada miloddan avvalgi 6-asrda ibodatxona qurilib, yonib ketgandan keyin miloddan avvalgi 356-yilda qayta tiklanadi. Arxeologlarning aytishicha, ibodatxona uzunasiga 104 metr, yonmachasiga esa 50 metrni tashkil etgan. Uning tosh ustunlari esa 18 metrdan baland bo'lgan. Ibodatxona gotlar tomonidan 262-yili yakson qilingan. Miloddan avvalgi 356-yilda Gerostat degan kimsa nom chiqarish maqsadida ibodatxonaga o't qo'yadi, lekin uning nomi tarixda bema'ni vahshiylik ramzi bo'lib qoladi. Zevsning Yunonistonning Olimpiya shahridagi ulkan haykali. Noyob yog'ochlardan, tilladan, fil suyagi va qimmatbaho toshlardan ishlangan mahobatli 13 metrli Zevs haykali Olimp tog'ida miloddan avvalgi 430-yilda qurilgan. Ammo u uzoq vaqt insonlarni hayratga sola olmadi. 425-yilda bo'lgan yong'inda haykal vayron bo'lgan.
Rodos ko'rfazidagi yunonlarning quyosh ma'budi Gelios haykali. Qadimgi yunonlarning quyosh xudosi Geliosning bronzadan ishlangan ulkan haykali miloddan avvalgi taxminan 280-yilda qurilgan. Rodos qo'tig'iga kirishni qo'riqlaydigan bu haykal Kichik Osiyo qirg'oqlaridagi Grek orollaridan birida joylashgan. Afsonaga ko'ra, ushbu haykal 32 metr balandlikni tashkil etgan. Miloddan avvalgi 224-yildagi zilzila haykalni yakson qilgan. Rivoyatlarga qaraganda, Rodos oroli dastlab dengiz ostida ekan. Uni yorug'likka quyosh xudosi Gelios olib chiqqan emish. Shu sababli Rodos orolini Gelios oroli deb ham ataydilar. Koreya shohi Mafsolning o'zi uchun qurdirgan Galikarnasdagi maqbara. Eramizdan avvalgi 353-yili vafot etgan Koreya qiroli Malsusga atab marmardan ishlangan bu daxma Kichik Osiyoda joylashgan. Galikarnas daxmasi hozirda Turkiyaning janubi-g'arbida joylashgan bo'lib, uni qirolicha Artemisia eri va akasi sharafiga qurdirgan. Kuchli zilzila tufayli daxma buzilib ketgan va keyinchalik undan qurilish materiallari sifatida foydalanilgan. Hozirda daxmadan faqatgina ba'zi fragmentlar saqlanib qolgan. Xolos. Iskandariya shahridagi ulkan mayoq. Mukammallikning namunasi bo'lgan mayoq Misrda miloddan avvalgi 4-asrning oxiri, 3-asrning boshlarida Ptolemey inining buyrug'iga ko'ra qurilgan. Binoning balandligi 100 metrdan oshgan va u ko'p yillar davomida dunyoning eng baland binolari reytingida 3-o'rinni egallab kelgan. Ammo 12 va 16-asr oralig'ida bo'lgan zilzilalar sabab vayron bo'lgan. Vaqt o'tishi bilan uning o'rnida O'rta asr qal'asi qurilgan. Shu bilan qadrli do'stlar, bugungi videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Agarda sizga qandaydir savol tug'ilgan bo'lsa, buni kommentariyada, o'z fikringizni ham kommentariyada yozib qoldiring. Sizlar bilan keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.